Hammaga salom, sizlar bilan yunyon.uz kanali. Sizlar uchun bir vlog o'rgandim. Shu vlog formati sizlarga yoqsa, kommentariya yozinglar, like bosinglar, obuna bo'linglar. Ikkinchi qismini ham qo'yaman. Demak, boshladik. Hammamiz yaxshi bilamizki, smartfonlar ichida eng qimmatbahosi hozirgi vaqtda iPhone X, ya'ni narxi tushmagan, bir xil turibdi, oq rangi ko'rib turganingizdek. Mana shu video ham iPhone X ga olinyapti. Sifatini baholashingiz mumkin. Narxi, to'liq narxi 256 GB, 256 GB 1250 dollar. Ha. 1250 dollar. Plus nalog. Shu 1300 где-то bo'ladi-da. Nalogi bilan birga. Mana ko'rib turing, bu eng qimmatbaho smartfon. Bilamiz, Apple kompaniyasining hamma narsasi qimmat. Hozir sizlarga Android smartfonlar ichidagi eng qimmatbahosini ham ko'rsatib beraman. Davom etamiz. Keyingi qahramonimiz Alienware, ya'ni o'yin uchun yaratilgan noutbuk. Ko'rib turganingizdek, mana značogi ham bor. O'yin o'ynaydiganlar ko'pchiligi biladi bu markani. Eng qimmat topovi komplektatsiyasida 2800 dollar ekan, o'yin uchun yaratilgan. Ko'rib turganingizdek, video ham boshqacha, sal nimaroq. Qana ko'rib turganingizdek, ventilyator nima охлаждение bor joyi ham bor, shuning uchun uchinchi qahramonimiz bu Samsung Galaxy Note 8. Hammamiz bilamiz, yaqinda chiqdi. Juda ham zo'r smartfon. Obzori kanalda bor. Pluslari, minuslari haqida gapirib berganman. To'liq obzori bor. Qanaqa minuslari, qanaqa pluslari borligini aytgandim. Videoda men sizlarga aytganday 850 dollar emas, 1200 dollar. Va Android smartfonlari ichida eng qimmatbahosi hozircha mana shu Galaxy Note 8. Davom etamiz. Mana shu magazindagi eng qimmatbaho fotoapparatlardan biri Nikon kompaniyasining D7500 DSLR kamerasi 1549 dollar, 1549 dollar ekan, plus nalog где-то 1650 dollar. Bi kamera video olsangiz ham bo'lar ekan, yaxshi sifatli video olar ekan. Mana ko'rganingizdek, shunday tashlab olsam hech narsa demaydi manimcha. Yana bir qiziqarli keys, Alienware kompaniyasining gamerski keysi. Parametrlarini sizlarga hozir aytib o'taman. Protsessor i7, operativkasi 16 GB, pamyati 1 TB, videokartasi GTX 1070, Windows 10 o'rnatilgan. Mana shu ko'rib turgan keysiz, naloglar bilan birga где-то 1600 dollarda. 1600 dollar. Gamerski yo keysni olasiz yo noutbukni. Siz nimani tanladingiz? Menimcha keysni olsangiz yaxshiroq. Plus monitor. Yaxshi monitor olaman desangiz, deydi 400 dollar. И того 2000 dollardan oshiq bo'ladi. Bitta kompyuter, klaviatura. Shunaqa. Davom etamiz. Keyingi qahramonimiz MSI kompaniyasining gamerski noutbuki. Mana shu supermarketda eng qimmatbaho gamerski noutbuk. Ya'ni narxi 2500 dollar, topovi komplektatsiyasida. Maksimalni agar nima qilaman desangiz, maksimalni versiyasini olaman desangiz 2500 dan oshiqroq bo'ladi. Plus nalog где-то 2800 dollar bo'ladi. Juda ham bir qimmatbaho bu. Menimcha hamma современный o'yinlarni ko'tarsa kerak. Va shunaqa. Agar shu formatdagi video sizlarga yoqsa, bu kanalga obuna bo'linglar, videoni tagida like bosinglar, kommentariyada yozinglar, qanaqa videolar olishimni, nimalarni narxini ko'rsatishimni. Ko'rishguncha, xayr.